Chingizni sochib olgan, bunga sababchi bo'lgan hamda O'zbekistonni bu vohani so'kishga menga pul va'da bergan Rashid Abdullayev. Rashid Abdullayev Abdullayev. bo'ladi. Gapirmay Sherxon turasiz. telefon qildi, Sherxon menga telefon qilib. Shu gapni gapirdi. Rashid Abdullayev menga 1000 dollar pul va'da qildi. 500 dollari seniki. Hozir shu so'zni so'kasan, shu gaplarni gapirasan deb hammasini gapirib turdi. Men shu so'zlarni gapirdim. Ikkinchisi, Sherxon Chingizning oldiga bordi. Birinchi telefonida shunday priamoy efir qildi. Ikkinchi telefonida men WhatsApp'da ko'rib turdim. Boshdan oxirigacha. Bunga Xon bobo, bu Rashid. Xon bobo, Sherxon. Uchovini qo'li bor. Bu Xon bobo menga telefon qilib aytdi, hozir men Rashidga videolarni tashiyman. Hamma so'zlarni hammasini men eshitib turganman. Rashiddan menga telefon qilib onamni karta raqamini so'radi. Agar Sherxon pul bermasa, onaning kartasiga men pul tashiyaman deb. Onamni kartasigacha pul berdi shu insonga. Yana 5 million 500 dollar menga va'da berdi. Men senga 7 million qilib beraman. Agar dedi, shu Avizovni yomonlaysan. Shu gapni To'xta. hammasi. Hammasi. To'xtab tur. Davay Ziber kartani oç, kartani oç. Oç. Siberkantda menga pul berishmagan bo'lsa, men qanday ochaman? Qanday ochaman? O'zbekistonga tashlanmadi, Bunga menga qara, onamning tirjayma oy. Tirjayma. Sen karta aktiv raqamigacha uchun bitta so'rading. insonda, bitta insonni nomini qora qildi bu bir. To'xta, Ikkinchidan. to'xta. Rashid, jim o'tir, Eshitdi. oxirigacha eshitaylik. Eshitdi. Oxirigacha eshitaylik. Davom et. Oxirigacha eshit. Davom. Davom. Jumbada oxirigacha eshit. Bilan gaplashaman, YouTube'ga qo'yaman, iltimos. Men 7 million qilib beraman o'sha pulni dedi. Avizovni sen yomonlab chiqasan dedi. Avizovni yomonlab chiqasan deb o'sha inson mana Rashid gapirdi. Sherxon men pulimi bermadi, mana shu inson aytdi. Sherxon meni pulimi bermadi, qochib ketdi deb eshitdim. Desam, mana men beraman. Faqat uka dedi, aka dedi, faqat dedi. Shu video qilasan, Avizovni yomonlaysan dedi. Atak dedi, shunday bo'lamiz dedi. Seni donatoring yo'q, men donator bo'laman deydigan inson ham mana shu inson bo'ladi. Vohani so'kkanam hammasini mana shu inson gapirdi. Men unga pul kerak edi, men qildim shu ishni. Men qildim, bunaqa ko'pligini qilmasin bu ishni. Sherxon, boshida eshitib turgan bo'lsang, buyni aniga tiqaman. Ha, boshida nechta odam turgan bo'lsa, eshitsin. 3 kun ichida men Xon bobo, men qo'limda bo'ladi, men isbotlayman. Ko'rasizlar, men To'xta. isbotlayman ham. Agar eshit.